televideniyada bo'layotgan o'sha fahsh ko'rsatuvlar ya'ni bu haqida maqolalar qildik odamlarga aytdik ko'p narsalarni gapirdik oxir oqibat e, saida mirziyoyeva chiqib e, ya'ni bu masalaga e, tanqidiy fikr bildirdi chiroyli fikr alloh ajr bersin alloh mukofot bersin millatni ichidagi bunday qora e, sonlarga e, keskin munosabatda bo'lish har bir vijdonli insonning sharafi hisoblanadi bu sharaf xonimga muborak bo'lsin man hurmatim oshdi shu qizga olloh umrini ziyoda qilsin qilsinayollarni Ayal, o'ylagan millatni sha'nini o'ylagan mana shu millatni oqibatini o'ylagan har bitta sharafli inson hurmatga loyiq inson man o'rni kelgan paytida har qanday gapni to'g'risini ayta olaman yaxshi ishni qilgan odamni yaxshi deya olaman buni buni ba'zilar hozir pathalimlik deb o'ylaydi man, man. pathalim emasman millatni himoya qilgan har bitta sharafli insonga sharaf muborak bo'lsin deyman aslida millatni himoyasi uchun chiqqan odam o'zini himoya qilayotgan bo'ladi shuni esdan chiqarmaslik kerak bu mas'uliyat trollar, <trollar> dars tugadi bemalol ketaversang bo'ladi yangi darsni tayyorlab kelasanlar qolgan birodarlar bu fikr mulohazalarimizni o'rtoqlashdik bular bilan biz mana shu muqaddas tushunchalarimiz e, e, bilan mana shu asl g'oyamiz bilan biz kuchlimiz kuchli bo'la olamiz bunga haqlimiz ajdodimiz shu bilan kuchli bo'lgan edi buni qaytadan yana jonlantirish siz bilan bizni vazifamiz alloh taolo mana shu e, haq g'oyada hammamizni birlashtirsin